Balonboy do'konida qanaqa balonlar bor ekan degan savol tug'ilyaptimi? Shu videoni oxirigacha ko'rsaling, sizlarga bu do'konda qanaqa balonlar borligini qisqacha tushuntirib o'taman. Isuzu'ga, Zilga, Kamazga, Chakmanga, Howaga va har xil turdagi furalarga yangi balonlar mavjud. Do'konimizda katta assortimentda balonlarimiz bor. Genio, Choyang, Lassa, Radone, Trend Jil balonlari va boshqa balonlarni bemalol xarid qilsalar bo'laveradi. Bizda arzon balonlarimiz va qimmat balonlarimiz ham mavjud. Yuk mashinalarga diskalarimiz ham bor. Eng arzoni nech pul edi? 170 ming. 170 ming so'mdan eng qimmati 1 million 100 ming. 1 million 100 ming so'mgacha xarid qilaverasizlar. Ha, yana bir gap, bizda yengil avtomashinalarga 12 razmerdan 21 razmergacha shinalarimiz ham bor. Shina deydimi, balon deydimi? Menimcha balonboy degani yaxshiroq. Toshkent shahar ichi доставка xizmatlarimiz mutlaqo bepul, turgan joyingizgacha olib borib beramiz. Do'konlar ham qayerda o'zim borib tanlayman deydigan bo'lsalar, ориентир tushuntirib o'taman. Sonishlidan kelishda Orom kafedan o'tasizlar, Buz mostidan ham o'tasizlar. Undan keyin Murod Metan keladi. O'shani oldida Balonboy do'koni. Balonboy do'konidan balon xarid qilib, boylardek mazza qilib ustida suzib yuraverasiz.